Endi sizni savolingizga aytib o'taman qisqacha. Aynan kimga kerak bu? O'zi aslida gripp vaksinasi bu majburiy vaksinalar qatoriga kirmaydi. Poliklinikalarda qilinadigan vaksinalar bor. Ularni tarkibiga kirmaydi. Bu ixtiyoriy vaksina hisoblanadi. Lekin hamma uchun ham bir xilda muhim emas. Masalan, aytaylik, insonlarning tabiiy immuniteti past bo'ladigan vaqt bor. U asosan bolalik davri va qarilik davri. Bolalarga va qarilarga bu vaksinani qilish juda ham katta nimadir foyda beradi. Undan tashqari, bolalarning yoshini aytib o'tishimiz kerak. 6 oydan katta bolalarga va odatda 65 va undan katta yoshdagilarga juda ham katta yordam beradi. Undan tashqari yana bitta narsani aytib o'tay, homilador ayollarga ham bu mumkin. Ko'pchilik menga murojaat qilganlarda homiladormanman, menga gripp vaksinasi mumkinmi deyishadi. Bu mumkin, homilaga hech qanaqa xavf aniqlanmagan va homiladorlik davridagi shamollash va homilaga bo'lish mumkin bo'lgan haligi zararlarni oldini albatta oladi. Sovuq ob-havo grippni, shamollashni keltirib chiqarmaydi. Uni keltirib chiqaruvchi asosiy sabab aytganingizdek virus deyilgan. Shunga oydinlik kiritib keting. Yaxshi, juda ham yaxshi savol so'radingiz. Bu yerda biz sabab bilan sababga olib keluvchi atmosferani aralashtirib boramiz har doim. Masalan, aytaylik, ko'pincha sovuq havo tushgandan keyin insonlarda gripp ko'payishi zohoti biz o'ylaymizki, aynan sovuq havo sabab bo'ldi. O'zi aslida siz o'qigan narsa juda ham ma'lumot, to'g'ri ma'lumot. Sovuq havo davrida viruslarni, havodagi viruslarni ko'payish tezligi oshadi. Mavsum boshlanadi. Erta kuzdan boshlab to erta bahorgacha bo'lgan davrda va bizni ajratishimiz kerak. Masalan, kuzda boshlangan shamollash bahorgacha davom etishi bu to'g'ridan-to'g'ri u havo bilan bog'liq emas.